Birinchi ishtirokchi bo'lib Quvaydo hamda Valijon Shamsiyev, marhamat. Shu yerga bir narsani aytib ketaylik. Xo'p. Muhabbatdan muhabbat bo'ladi paydo. Muhabbati yo'qlardan qoch, Huvaydo. Muhabbati yo'qlardan qochmaydi Huvaydo, chunki u allaqachon bo'lgandir valiga shaydo. Voy voy. Ota onalar majlisi, demak, bolasi to'g'risida shikoyat. O'quvchini otasi Valijon Shamsiyev, o'qituvchi Huvaydo. Huvaydo. Sahnaga Vali bilan Huvaydo chiqdi. Kuldir ketdi. Boshladik. Ana xolos. Ota bola bir xil. Bolasi ham xuddi shu yetib keladi. Balo bormidi meni maktabga chaqirib? Valaga nega baqirib kelasiz? Gal emasman, baqirma o'zing. Nimaga chaqirding? Darsga nega o'g'lingiz kech keladi? Yer haydadi, kecha yer haydadi. Menga qo'shilib yer haydadi. Aha. Shunga kech keldi. Yo tavba, yo tavba. O'quvchi kelib darsga qatnashsa bo'lmaydi. Yer hayda, siz haydang yerda. Jardinama bo'lib ketyapti bu yog'i. Qachon yer haydaymiz bo'lmasa? Yerga tezroq ekinni ekish kerak. Zolim ota ekansiz. O'g'lingizni kelajagini o'ylamaysizmi? Iymoni yo'q ham dirsiz hali men. Yo'l yurib keldingizmi? Kayfchilikda maktabga ham ichib keladimi? Kerak degan ekan, otasi mana keldim. Nima gaping bor? Xo'p, bir marta majlisda oynagingni sindirsa sindiribdi. Lo'li bo'lmang menga-ku. Lo'lidan ham battar ekansiz. Maynavozchilik qilib shu maktabda ham sen-chi. Senga sinfdosh bo'lganimdan o'zim uyalaman. Niyati buzuq, alkash, piyanista o'sha. Osmondan tush. Osmondan tush sen. Pulingiz bormi? Rachot qilganman o'tgan oyda. Maktabga pul so'raver esvortlaring. Siz hamcha past ota ekansiz. O'tgan oy o'tib ketdi. Ye? Tavba qildim ey. Oldin juda balansizdirdi sevib yurganimda. Endi past bo'lib qolibman. Sinfdosh. O'pkangiz bosib oling. Qanaqa sevgi, qanaqa muhabbat. Farqiga bormay qolibsan o'pka bilan uyatdi. Ha. Yaxshi. Ha, hali isming Huvaydomi dersiz? Sirkda emasmizda biz. Biz maktabdamiz. Shuning uchun odamga o'xshab gaplash. Ota deb chaqiribsan. Ozgina otib olgandim, lekin keldim. Chaqirishga chaqirdim. Nimaga sochingizni taramay keldingiz? Shoshib qoldim-da. Shoshib qoldim, yaxshi. Sen chaqirsang doim shoshib qolaman men. Eshak minib ketdi kecha o'g'lingiz maktabga. Eshak. Yuragim tushirib qo'yding. Eshakni faqat men minardim-u. U ham minishni boshladi. Yaqin yursang qozonga qorasi yuqadi degan. Demak, sizda yuqibdi. O'zi-chi, senga uylanib bolamizni o'zing o'qisang bo'lardi. Ye? Qasamxo'r, uylanaman, uylanaman deb taylab ketdingiz-ku meni. G'ingshima yonimda meni. Uylanaman, uylanaman, necha marta so'z jo'natdim. Bir marta ham xo'p demading. Ha, bilardim-da, piyanista bo'lib ketishingizni bilardim. Alifbo. Huvaydo, bular birpasda sinfdosh bo'lgani, qarang bularni. Bitta qishloq bo'lgandan keyin. Valijon Shamsiyev hamda Huvaydo. Qarsakiylar ham. Gap yo'q. Valijon aka, rahmat. Rahmat, rahmat.